bir ochiqchasiga ayol kishi agar erini uylantirib qo'ysa jannati bo'ladi degan erkaklarni og'zida juda ko'p gaplar bor. Bismillah va sallatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu ochiqchasiga ayol kishi agar erini uylantirib qo'ysa jannati bo'ladi degan erkaklarni og'zida juda ko'p gaplar bor. Bu narsada bir ochiqdan ochiq men bir narsani bilmayman bunda. Ayol kishi erini uylantirsa jannati bo'ladi degan narsa, lekin ayol kishining jannati va do'zaxi eri. Ya'ni erini rozi qilsa, eri haqiqatan ham shu ayoldan mamnun bo'lsa, rozi bo'lsa, bu ayol Allohni to'atini qilsa agar inshaalloh bu jannati bo'ladi. Bola emizib, qiynalib bola katta qilib shu yuradigan ayollar agarda eriga to'atsizligi bo'lmasa, shu namozlarning ustidan jannatga kiradi inshaalloh. Mana bu ayol kishini, ya'ni bu seni jannating va do'zaxing deb aytilganligi ham shundan. Ayol kishini eri uni jannati va do'zaxi, ya'ni erni rozichiligiga to'xtalingan. Ayol kishi erini rozi qilishlik kerak. Mana shu rozi qilishlik masalasiga to'xtalib qolayotgan narsalardan-da bu. Agar eri uylansa, sen buni uylanmaysan yoki illo billo taloq qilasan, bo'lmasa men ketaman desa, er g'azablanadi. Erni g'azablantirishligi bu ayolga farishtalarni la'nat o'qishligiga sababchi bo'ladi. Agarda eri rozi bo'lsa, o'sha unda Alloh taoloning rozichiligi va unga keyingi nimalar ishlar buni erining rozichiligidan keyin bo'ladi. Shuning uchun ham ayol kishini birinchi nimasi Alloh taologa ibodat qilgandan keyin uni vojibi erini rozi qilishlik bo'ladi. Alloh alam, erini uylanishligi mana shu masalaga bog'liq bir masalalardan biri bo'lsa kerak. Alloh alam.